Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Asadlo Mebel kanalining hurmatli obunachilari. Bugun mana 6 iyul, yangi обзор larimiz shanba bozorimizdan boshladik. Ertalabda bularni narxlari bilan, размер lari bilan Asadullo birma-bir tanishtirib o'tadi. Asadullo, bularni narxlari, размер lari bilan bitta-bitta tanishtirib o'ting. Mana shu shifonerimizdan boshlaylik. Shkafdan Juda boshlaylik. chiroyli yegan bu. Aha. Narxini ham zo'r qilib beraman obunachilarga. Buni. Kelishtir, arzon arzon qilib bering. Kiyimlari bilan ekan. Kiyimlari bonus. Hop. Bu tomoni полка ekan, a? Bu taraf полка, qolgan tarafi вешалка. Uchta вешалка, bitta Uchta полка si bor, вешалка si. Ikkita tortmasi bor mana. Tortmasi ham bor. Tortmasi ham chiroyli holatda turibdi. Xo'p. Buni размер i nechi? Размер 230 ga 220 размер da. Buni narxini obunachilarimizga 1,5 million so'm vodiy bo'ylab доставка si bilan qilib beriladi. Доставка si bilan. Mana ular chang ekan, bir qator akril oldilari. Oldilari akril, bir qator artib yuboriladi xolos. Artib Aynaklarni artib chiroyli qilib beriladi. 1,5 million so'm vodiy bo'lib Vodiy доставка bo'lib установка si доставка. bilan. Qilib beriladi. Bunisi Bunisi 3 ga bo'lin, 2 ga bo'linadi. Tagida tortmasi bor. Mana. Tortmalari ham toza. Buni ikkalasi ham o'zi вешалка bo'lgan, bittasini полка li qilib beramiz. Qilib beriladi полка. Aha. Полка li qilib qilib beriladi. Xo'p, buni narxini obunachilarimizga 800 mingga beramiz. 800 ming so'm доставка si kelishgan Доставка si holatda. Kelishgan holatda. Farg'ona ma'lum bo'yicha доставка miz bor. Buni ayb nuqsonlari oldilarida yo'q, почти. Ha, maytda bitta bor ekan. Mana bu уже rang tegizib qo'yilgan ekan, a? Uzoqdan mana bilinmaydigan qilib qo'yilgan ekan. Holatlari chiroyli holatda. Xo'p. 350 ming кровать qilib beramiz. 350 ming so'mga taxtadan. Taxtadan ishlangan, oyoqlari baquvvat, farzandlaringga. Behijolat narsa. Final komodimiz. Final komodimiz 3,5 metrlik joyga tushadi. Bo'yi 220 bo'ladi. Hamma yog'i chiroyli holatda turibdi. Oynalari o'ziniki, ichida bunaqa ko'zgu oynalari ham o'ziniki. Bu aynaklari ham qalin, birli aynaklar. Birli aynak. Полка si. Oo. Hamma yog'i xudo xohlasa chiroyli holatda turibdi. Tortmalari ham Bu necha metr joyga joylashadi? 3,5 metrlik joyga joylashaveradi. 3,5 metrli joyga. Bu finali komodi, televizor подставка, televizor ilsa juda zo'r bo'ladi to'g'riga. Qoshlari ham juda chiroyli ekan a buni. Buni obunachilarimizga 2 million 300 ming so'm vodiy bo'ylab доставка si bilan qilib beramiz. 2 million 300 ming 300 ming so'm. Доставка lari bilan. Доставка si bilan. 500 mingga shifoner beramiz obunachilarimizga. 500 mingga российский shifonerimiz. Полка lari Ichida запчасть lari qoladi. Yo'q, ularni olib qolamiz. Holat Xudo xohlasa, chiroyli. Holat chiroyli holat turib, bitta aybi maytda jichak ko'chib qolgan joyi bor. Qolgan yog'i bexijolat. Buni narxini obunachilarimizga 500 500 ming so'm. Xo'p. Keyingisi российский стенка miz bor. Ichlari ham keng ekan a. Keng bo'ladi. Antresoli 10 15 santimetr kattaroq. Mana past qanday kattalikda bo'lsa, Oldiga chiqib turadi. Bu o'zi Farg'onani shapka degan shapka degan стенка si. Стенка si. Xo'p. Полировка bo'ladi, holat. To'rga bo'linadi. Mana. Mana yerda вешалка sini qo'yamiz, вешалка si esimdan chiqib qolyapti. Mana. Ichi kengligini qarang. Juda ekan полка si. Juda katta narsa bo'ladi. Kiyimlar joy bo'lib ketaverar ekan a bunga. Buni 2 million vodiy bo'lib доставка si bilan qilib beramiz. 2 million доставка si bilan. Доставка si bilan. Bu 4 metr joyga joylashadi. Ha, 3,5 metrlik ham tushaveradi. 360, 3,5 tushaveradi. Holat chiroyli holatda. Xo'p, keyingisi divanimiz bor, раскладной. Yo, bismillah. Ishlash nihoyatda qulay. Mana yostig'i bitta zaril bo'lmay qolsa, bitta tashlanadi, uchovini ham ne qilib спальня qilinadi mana. Tayyor 1,5 metrga 2 metrlik кровать tayyor bo'ladi. Etajlarga bob narsa ekan. Juda bob Bir xonali narsa. Etajlarga kechqurun спальня qilinadi, kunduzi divan qilib qo'yasiz. Ishlatish ham o'zi ayollar o'zi ham bemalol ishlataveradi mana. Bo'ldi. Bunimizni narxi nechi pul ekan? Buni narxini obunachilarimizga 1 million 200 ming qilib beramiz. 1 million 200 ming so'm доставка si kelishgan holatda. Kelishgan holatda доставка si. Kelishgan holatda. Ikkinchi Keyingi joyga ham joyimizdan o'taylik. Ikkinchi joyimizdan обзор davom ettiramiz. Bu yerda спальный garniturdan. Спальный garniturdan boshlaylik obunachilarga. Спальный garniturimiz. Спальный garniturimiz 6 eshikli, material MDF. Mana MDF qirg'oqda кромка si bo'lmaydi-da. Uch taraf qulay, maza qilib ishlatadi. Xo'p, 3 ga bo'linadi. O'rtasi полка li, ikkita chekkasi вешалка li bo'ladi. 3 ga bo'linadi. Uchga bo'linadi. Chiqishlarga qulay. Bemalol xizmatini qilaveradi. Gullari ham juda chiroyli. Keyin shkafi ham ancha kattagina. 240 ga 240 bo'yi ham. Xo'p, Trimos 180 ga 2 metr. Trimos ham kattagina. Trimosini ham gullari. Pulni obunachilarimizga 4,5 million so'm vodiy bo'lib доставка si bilan qilib beramiz mana shu komplektda. Kravati ham oyoq tarafida ham мочалка li, bosh tarafida ham мочалка li, matrasi 170 ga 220. Tumbalari ham Bu tumbalari ham. chiroyli holatda. Komplektini narxini aytdik. 4,5 million so'm vodiy bo'ylab доставка si bor. Bu горка miz bor. Mana. Горка. Горка miz Akril. yo'llari, eshiklari ham ochiladi. Akril. Chiroyli holatda turibdi. Oynaklari ham заводской o'ziniki. Materiallari bexijolat. Buni tevasi 3 ga bo'linadi, pasti bitta butun bo'ladi. Buni obunachilarimizga narxini 2 million, 1 million 300 ming so'm vodiy bo'ylab доставка si bilan qilib beriladi. 1 million 300 ming so'm. Aha. Размер i 270 ga 215 bo'ladi bo'yi. Holati juda ham chiroyli holatda turibdi. Buni aybi nuqsoni yo'q. Holat juda chiroyli holatda. 1 million 300 ming so'm доставка si bilan. Доставка si. Bunisi 1 million 200 ming so'm 100 dollar доставка si bilan. Доставка si bilan bu. Aha. Andijon, Namangan farqi yo'q, Farqi olib yo'q. boraveradi. Mana shu vodiyimiz bo'lsa bo'ldi. Tog'da bag'i bo'lsa bo'ldi, olib borib beriladi. Olib borib 1 million 200 ming so'mga доставка si bilan. Доставка si bilan hamma yo'q. Xo'p. Buni ustida запчасть larimiz bor. Bo'ldi, keyingi. Xo'p, buni 1 million 200 ming. Bunisini 700 ming qilib beramiz deyapmiz 700 ming obunachilarga. so'm Uchga доставка si bo'linadi. kelishgan holatda. Kelishgan buni. holatda. Uchga bo'linadi. Materiali MDF dan. Xo'p, mana pastlari ham ochiladi. Yotgan ancha narsa joy bo'lib ketadi. Xo'p. Narxi 700 ming so'm. 700 ming so'm. Xo'p, shkafimiz bor. Shkafimiz seriyasi. Tomoni полка ekan, a? Полка pastida tortmalari bor, oshmoshlari, vakuumli oshmoshi. Bir taraf вешалка, bir taraf полка li. Shmiladiganlargacha bor ekan. Buni 900 ming qilib beramiz narxini obunachilarimizga. 900 ming so'm доставка si kelishgan Kelishgan holatda. Holatda. Xo'p, 6 eshikli shfonerimiz bor. Buni egalari заказ ni qilib o'zlari uchun qildirishgan. Buni ichi chuqur. Chuqurligi ancha chuqur. Shu 60 60 55 bo'lsa kerak adashmasam. Bu Endi u aniq hozir bozor размер laridan ancha. Ha, keyin mana Bunisi ham bunisi ham xuddi xuddi shunaqa. Buni ko'pini полка li kichikroq bo'ladi. Ikki tomoni вешалка, o'rtasi полка, uchga bo'linadi. Uchga bo'linadi. Buni Olib kirib narxi chiqishlarga qulay. 1 million 800 ming so'm vodiy bo'lib доставка si bilan. Доставка si bilan 1 million 800 1 million 800 ming so'm bemalol vodiy bo'lib. Obunachilar 2 millionni tepasidagi narsa 2 million 600 ming so'm sotishyapti. Yangisini bizda 1 million 800 ming so'm доставка si bilan bo'lyapti. Доставка si. Mabodo yana qo'shimcha yana bir narsa olishadigan bo'lsa ham, mana sig'averadi, joylashtirib jo'natib yuboramiz. Xo'p. Pinal komodimiz. Pinal komodimiz. Naryoqdagini oq ekan, a bu? Xuddi shuni oqi. Bir xil ekan, hamma размер nimalari o'shani oqi, молочный si. Молочный. Buni ham aynaklari kalyon unaqa birli qalin aynak, полка lari. Kelinga beradigan darajada tiniq holatda turibdi. Yangi turibdi. Yangi turibdi. Ayb nuqsoni yo'q. Unda mayda juda пятно lari bor edi. Buni Ko'rsatib narxini o'tdim. aytib. Buni 2,5 million so'm vodiy bo'lib доставка si bilan qilib beraman. 2,5 million so'm доставка si, установка si bilan. Buni yangisi 5 million tepasida. Bizda mana olinganiga qarab sotilaveradi. 2,5 million so'm доставка si bilan. Holatlari juda ham chiroyli holatda. O'zingizga moslab, orasini ochib yo yopib qo'yib olaverasiz. 12 tali stol. Stol ustulini ham arzon qilib beray obunachilarga. 12 tali stul, material chinordan. Mana taylarigacha ko'rsatib beraylik. Chiroyli holat turibdi. Buni aybi ana mayda chuda пятно chalari bor. Mana shu stoli xom bo'ladi, bo'yi pasayadi. Pasayadi. Bemalol xom qilib ishlatishsa bo'laveradi. Buni narxini obunachilarimizga 1 million 700 ming so'm vodiy bo'lib доставка si bilan qilib beraman. 1 million 700 ming so'mga vodiy bo'lib доставка si bilan. Juda ham chiroyli holatda. Endi bitta ikkita mayda chuda chaqalari bor. O'sha chaqa chuqa bo'lmasin deb salafanlab berildi. O'sha hali borayotganda qirilmay netmay boradi. Chiroyli. Xudo xohlasa bemalol pastki nomerlar aloqaga chiqilaversin, chiroyli holatda jo'natib yuboriladi.